Xo'p, bizda keyingi savollardan biri kvadrat shaklda bog' atrofiga perimetri bo'ylab orasi 2 metrdan qilib 60 ta daraxt ekildi. Bunda har bir burchakka daraxt ekilgan deb hisoblab, ushbu bog' yuzini toping, ya'ni kvadrat metrlarda hisoblang deyilayotgan. Xo'p, 60 ta daraxtni kvadrat maydonning perimetri bo'ylab qanday ekamiz? Xo'p, mana kvadrat shakldagi maydon bo'ladigan bo'lsa, demak bizda kvadrat shaklidagi maydonni oladigan bo'lsak, bu maydonimizda demak mana bu burchakda mana bu chekkadan boshlab mana bu joygacha demak x ta daraxt ekildi deb o'ylaydigan bo'lsak, pastda ham xuddi shunday bir xil bo'lgani uchun bu yoqda ham x ta daraxt demak ekilgan bo'ladi. Va bu yoqda mana bu uchi va mana bu uchini hisoblab qo'yganimiz uchun bu yoqda x ta emas endi. Kvadrat bo'lgan taqdirda ham lekin ikkita daraxt hisoblab bo'lganimiz uchun x minus ikkita daraxt ekilgan deb hisoblaymiz. Bu yog'iga ham x minus ikkita daraxt ekilgan deb hisoblaymiz. Chunki mana bu daraxt ikkala tomonga umumiy hisoblanyapti. Mana bu daraxt ham xuddi shunday bo'lgani uchun, demak, mana bu tomondan ikkitadan kam deb olib olyapmiz. Bunda endi ular yig'ini jami 60 ta chiqishi kerak. Shunda 4x minus 4 javobi esa bizda chiqyapti 60. Va bu yerdan demak biz x topadigan bo'lsak, 60 ga 4 qo'shamiz, 64, 4 ga bo'lsak 16 ta. Rostdan ham bu yog'iga ham 16, bu yog'iga ham 16 daraxt ekilgan 32 ta daraxt bo'ladi-da. Bu yog'iga 14 ta, bu yog'iga 14 ta daraxt ekilganda 28 ta. 28 ga demak 32 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda 60 ta daraxt ekilgan bo'ladi. Endi bog'li tomonni qanday topamiz? Bog'li tomonni topish uchun 16 ta daraxtni demak ekyapmiz bir tarafga. 16 ta daraxt ekiladigan bo'lsa, uni oralig'i o'quvchi demak 15 ta oralig'i bo'ladi. Uni orasi 15 ta bo'ladi. 16 ta daraxtni oralig'i 15 ta bo'ladi. Misol uchun mana bu joyda rasmda 1 2 3 4 5 6 7 daraxt tasvirlangan, lekin oralig'i 1 2 3 4 5 6 qilib bizga namuna sifatida berilyapti. Rostdan ham bitta kamroq bo'ladi. Shuning uchun 16 dan 1 ayirib olsak, 15 ta oraliq har biri 2 metrdan bo'lgani uchun ko'paytirib olamizda. Demak, bog'ni tomoni 30 metrga teng ekan. Bu degani kvadrat tomoni 30 metr degani. Kvadrati tomoni 30 metr bo'lsa, tarafi ham 30 metr bo'ladi-da. Uni yuzasi 30 ko'paytirib 30 bizda 900 metr kvadrat degan javob berar ekan.